Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Mana bugun ikkita mijozimizga ham bir xil qoplama modeldan qilib berdik. Birinchisida rangi qaymoq bo'ladi, ikkinchisida rangi shampon bo'ladi. Qaymoq modelimizga tilla kombinatsiyada ishlangan xolisayli chiziqlarini kumush, jemshuk yoki shunga o'xshash har xil ranglarda qilib beraveramiz. Arix variantlarimiz ham bor. Xolisayli o'zingizlarni talab va istaklariga binoan qilib beramiz. Orqa taraflarni ko'rsatib o'tamiz. Orqa taraflari parda bo'ladi. Bizda bu pardadan boshqa yana 2 xil, 3 xil variantlarimiz ham bor. O'zingizlar kelasizlar, tanlaysizlar, o'shanaqa qilib beraveramiz. Xo'p, stullarimizni yog'ochga keladigan bo'lsa 100% yong'oqdan bo'ladi. Bu stulimiz juda ham hamyonbop bo'ladi. Xohlagan odam olishga qurbi yetadigan bo'ladi, xudo xolisa. Mana tayyor bo'lgan jarayonni hozir dastavchimiz kelsa yetkazib beramiz. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqinglar. 24/7 xizmatdamiz.